Eng qadimgi tarix yulduzlar yog'dusida aks etadi. Ma'budlar va insonlarga qadar yer yuzini titanlar boshqarishgan. Titanlar juda qudratli edi, biroq ularning hukmdorligini o'z o'g'illari yo'qqa chiqarishgan. Zevs, Poseidon va Aid. Zevs o'z akasi Aidni ota-onasi ustidan g'alaba qozonishga imkon beradigan bahaybat maxluqni yaratishga ishontirdi va Aid ishonib bo'lmaydigan dahshat Krakenni yuzaga keltiradi. Zevs osmon hukmdoriga aylanadi. Poseidon esa dengiz hukmdori. Aid esa Zevs tomonidan aldanadi va qorong'u hamda dahshatli dunyoni boshqara boshlaydi. Zevs insonni yaratadi va ular ma'budlarning o'lmasligi uchun ibodat qilishadi. Lekin vaqt o'tgan sari bu narsa insoniyatni tashvishga sola boshlaydi. Odamlar ma'budlardan shubhalana boshlashadi. Va ularning hukmdorligiga qarshi chiqishadi. Dunyoda bir chaqaloq tug'iladi. Bu bola hammani o'zgartiradi. Uning ismi Persey edi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan Film sharhi kanali yana bir bor g'oyibona uchrashib turganimizdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, bugun men sizlarga Titanlar jangi deb nomlangan filmning qisqacha mazmunini aytib beraman. Ekran qarshisiga yaqinroq kelib o'rnashib oling, demak biz boshladik. Titanlar jangi qadimgi Yunon mifologiyasiga asoslangan epik sarguzasht film bo'lib, u 1981-yilda suratga olingan shu nomdagi filmning remeyki hisoblanadi. Filmda xudolar, qahramonlar va ulkan yirtqich mavjudotlar o'rtasidagi kurash tasvirlangan. Albatta ushbu film to'liq fantastika hisoblanadi. Film asosiy qahramon Persey haqida bo'lib, u oddiy inson sifatida o'sganiga qaramay, Zevsning farzandi ekanini bilib qoladi. Yer va osmon orasidagi urush avj oladi. Hades insonlarni jazolash uchun ularga Krakenga hujum qilishni buyuradi. Bunga yo'l qo'ymaslik uchun Persey va uning jamoasi xavfli sayohatga otlanib, Meduza bilan to'qnash kelishadi va ulkan mavjudotlarga qarshi kurash olib boradilar. Vizuallashtirish va maxsus effektlar filmning eng kuchli jihatlaridan biri uning 3D formatidagi vizual effektlari bo'lib, ulkan jang sahnalari va mitologik mavjudotlar hayratlanarli tarzda jonlantirilgan. Ayniqsa Krakenning ko'rinishi va Meduza bilan sahna katta taassurot qoldiradi. Afsonaviy hikoya. Film qadimgi Yunon afsonalariga asoslangan bo'lib, xudolar, qahramonlar va afsonaviy mavjudotlar haqidagi sarguzashtlarni yaxshi aks ettiradi. Aksiya va jang sahnalari. Film doimiy harakatda bo'lib, tomoshabinni zeriktirmaydi. Harakat sahnalari ko'p va ular juda dinamik tarzda suratga olingan. Syujet soddaligi. Film epik miqyosda bo'lsa ham, hikoya unchalik chuqur emas va ba'zan juda oddiy ko'rinishi mumkin. Personajlarning chuqur ochilmagani, Persey va boshqa qahramonlarning xarakterlari yaxshi yoritilmagan. Ularning motivatsiyasi ba'zan aniq sezilmay qolishi mumkin.
asl mifologiyaga mos kelmasligi, Yunon afsonalariga qiziqqan tomoshabinlar filmda ko'plab tarixiy va afsonaviy o'zgarishlar borligini sezishlari mumkin. Titanlar jangi kuchli vizual effektlar va epik jang sahnalari bilan ajralib turadigan fantastik sarguzasht film. Agar siz Yunon mifologiyasi, ulkan mavjudotlar va hayajonli aksiyaga boy filmlarni yoqtirsangiz, bu film sizga yoqishi aniq. Ammo syujet chuqurligi va xarakterlarning rivojlanishi jihatdan kamchiliklar bor. Ushbu filmni ko'rishni istasangiz, uni film sharhi Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Film haqida qisqacha sharhimiz shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Здравствуйте, уважаемые наблюдатели! Сядьте ближе к экрану. «Битва титанов» – эпический приключенческий фильм. Основанный на древнегреческой мифологии и являющийся ремейком одноименного фильма 1981 года. В фильме изображена борьба богов, героев и гигантских монстров. Фильм о главном герое, Персее, который, несмотря на то, что вырос как обычный человек, узнает, что он сын Зевса. Начинается война между землей и небесами, а Аид приказывает людям атаковать Кракена, чтобы наказать их. Чтобы этого не произошло, Персей и его команда отправляются в опасное путешествие, сражаясь с Медузой и гигантскими существами. Визуализация и спецэффекты. Одной из самых сильных сторон фильма являются его 3D-визуальные эффекты с масштабными сценами сражений и мифологическими существами, воссозданными с потрясающей детализацией. Особенно впечатляют появление Кракена и сцены с Медузой. Мифическая история. Фильм основан на древнегреческих мифах и прекрасно описывает приключения богов, героев и мифических существ. Сцены действия и драки, фильм находится в постоянном движении и никогда не надоедает зрителю. В фильме много сцен действия, и они очень динамичны. Простота сюжета. Несмотря на то, что фильм имеет эпический масштаб, история не очень глубока и порой кажется слишком простой. Недостаточная проработка персонажей. Характеры Персея и других персонажей недостаточно проработаны, а их мотивы порой не ясны. Несоответствие оригинальной мифологии. Зрители, интересующиеся греческой мифологией, могут заметить, что в фильме много исторических и мифологических изменений. «Битва титанов» – приключенческий фильм в жанре фэнтези, отличающийся мощными визуальными эффектами и эпическими сценами сражений. Если вам нравятся фильмы о греческой мифологии, гигантских существах и захватывающих действиях, вам может понравиться этот фильм. Но есть недостатки с точки зрения глубины сюжета и развития персонажей. Это наш краткий обзор фильма. Спасибо за ваше доверие. Оставьте свои мысли в комментариях. Hello dear viewers. Sit closer to the screen. Clash of the Titans is an epic adventure film based on ancient Greek mythology, a remake of the 1981 film of the same name. The film depicts the struggle between gods, heroes, and giant monsters. The film is about the main character, Perseus, who, despite growing up as an ordinary person, learns that he is the son of Zeus. A war between the earth and the sky breaks out. Hades orders them to attack the Kraken in order to punish humans. To prevent this from happening, Perseus and his team embark on a dangerous journey, encountering Medusa and fighting giant creatures. Visualization and special effects. One of the strongest aspects of the film is its 3D visual effects, with huge battle scenes and mythological creatures brought to life in an amazing way. The appearance of Crake and the scene with Medusa are especially impressive. Mythical story. The film is based on ancient Greek myths and well reflects the adventures of gods, heroes, and mythical creatures. Action and battle scenes. The film is in constant motion and does not bore the viewer. There are many action scenes and they are very dynamically executed. Simplicity of the plot. Although the film is of an epic scale, the story is not very deep and sometimes seems very simple. Lack of deep character development.
The characters of Perseus and other heroes are not well developed. Their motivations are sometimes not clearly felt. Inconsistency with the original mythology. Viewers interested in Greek myths may notice many historical and mythological changes in the film. Clash of the Titans is a fantasy adventure film characterized by powerful visual effects and epic battle scenes. If you like Greek mythology, giant creatures, and action-packed movies, you might like this one. However, it lacks in depth and character development. That's our brief review of the movie. Thank you for your interest. Leave your thoughts in the comments. Merhaba sevgili gözlemciler. Ekrana daha yakın oturun. Titans'ın Çatışması, antik Yunan mitolojisine dayanan epik bir macera filmi olup, aynı adlı 1981 yapımı filmin yeniden çevrimidir. Filmde tanrılar, kahramanlar ve dev canavarlar arasındaki mücadele anlatılıyor. Film, sıradan bir insan olarak büyümesine rağmen Zeus'un oğlu olduğunu öğrenen baş karakter Perseus'un hikayesini konu alıyor. Dünya ile cennet arasında bir savaş patlak verir Hades. İnsanlara Kraken'e saldırarak onları cezalandırmalarını emreder. Bunun olmasını engellemek için Perseus ve ekibi tehlikeli bir yolculuğa çıkar ve Medusa ile karşı karşıya gelip dev yaratıklarla savaşırlar. Görselleştirme ve özel efektler filmin en güçlü yanlarından biri de 3 boyutlu görsel efektleri. Devasa savaş sahneleri ve mitolojik yaratıklar, göz kamaştırıcı ayrıntılarla canlandırılıyor. Özellikle Kraken'in ortaya çıkışı ve Medusa ile olan sahne oldukça etkileyici. Efsanevi hikaye film, antik Yunan mitlerine dayanıyor ve tanrılar, kahramanlar ve efsanevi yaratıklar hakkındaki maceraları güzel bir şekilde anlatıyor. Aksiyon ve dövüş sahneleri film sürekli hareket halinde olduğundan izleyiciyi hiç sıkmıyor. Çok fazla aksiyon sahnesi var ve oldukça dinamikler. Konunun basitliği film epik ölçekte olmasına rağmen, hikaye çok derin değil ve bazen çok basit görünüyor. Karakter gelişiminin eksikliği Perseus ve diğer karakterlerin karakterleri iyi geliştirilmemiş ve motivasyonları bazen belirsiz. Orijinal mitolojiyle uyuşmuyor. Yunan mitolojisiyle ilgilenen izleyiciler, filmde birçok tarihsel ve mitolojik değişiklik olduğunu fark edebilirler. Titans'ın Çatışması, güçlü görsel efektler ve destansı savaş sahneleriyle öne çıkan bir fantastik macera filmidir. Yunan mitolojisi, dev yaratıklar ve heyecanlı aksiyon içeren filmlerden hoşlanıyorsanız bu filmi de beğenebilirsiniz. Ancak olay örgüsünün derinliği ve karakter gelişimi açısından eksiklikler var. İşte filme dair kısa bir incelememiz. Güveniniz için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın.